Alaykum, chorva ishqibozlari. Shu qatordagi mollarimiz barchasi sotuvda. Ikkita buqamiz. Buqamiz Angus порода. Narxlari 35 million so'm, yoshlariga keladigan bo'lsak, yoshlari 1,5 yoshar. Bo'ylari 1,60 u yoq bu yoq. Bunisi bu buqamiz 1 yoshari 2 oylik shunaqa chamasi. Buni narxiga keladigan bo'lsak 25 deyapmiz, kami bor. Gaplashaveramiz yana. Bu yoqda g'unojinimiz bor. Bir qorin tuqqan. Boqilyapti bu ham. Narxlari 20 million, kami bor bunda ham. Gaplashamiz yana, kelishamiz. Kelishadigan joyi bor hammasi. Bu sigirimiz. Sigirimiz sotuvda. Bu ham boqilyapti. Qisir, bo'g'oz emas. 13 million deyapmiz, kami bor buni. Bu buqachamiz. 8 oylik buqa. Narxlarga keladigan bo'lsak 18 million so'm kami bor. 8 oylik buqachamiz. Bo'ylari 1,20. Telefon nomeri 94lik 004 37 14. Aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Buxoro viloyati, Qo'ng'ir tuman. Buqalarimiz, mollarimiz sotib.